Mavsumga tayyorgarlik ko'rdi. Tarkib kuchaytirildi. Bir necha legioner futbolchilar, tajribali futbolchilarni Ulug'bek Boqoyev jamoasi o'z safiga qo'shib oldi. Xullas, sug' diyona. Omad tilashmoqda. Ko'k rangli sport liboslarida mezbon Mash'al jamoasi vakillari harakat qilishadi. Sug' diyona esa oq rangli sport liboslarida. Sherzod Qosimov uchrashuv bosh hakami, unga qanotlarda Sanjar Shoyusupov, Andrey Sapenko va Hasan Muzaffarovlar yordam berishadi. Uchrashuv nazoratchi Davronov va Sanjar Rashidov jamoalar sardorlari. Bu esa Sug' diyona jamoasi asosiy tarkibi. Hujum chizig'i anchagina kuchli Sug' diyonada. Ulug'bek Boqoyev o'ziga xos uchlikni yarata oldi. Oldingi chiziqda bu borada ham ma'lumot berib o'tamiz. Hozir bizga albatta jamoalar tarkiblari birin-ketin namoyish etiladi. Yuqorida ham aytib o'tdik, kichik texnik qatib borish. Jamoalar tarkiblariga e'tibor qaratib o'tsak, mezbon Mash'al jamoasi darvozada 35-chi raqamda Rahimjon Davronov, bu jamoa sardori. Maydondagi o'yinchilar Najmiddin Normurodov, 6-chi Sirojiddin Rahmatullayev, 7-chi Ifyani Ifyani Nigeriya, 9-chi Nikita Pavlenko, 10 Sherzod Temirov, 11 Sug' diyona jamoasi. Darvozada 27-chi raqamda Milan Mitrovich. Maydondagi o'yinchilar 3-chi Iskandar Shoyqulov, 4 Elior Oritrovich ham Serbiyadan. Sug' diyona bosh murabbiyi Ulug'bek Boqoyev, Mash'al jamoasi bosh murabbiyi sifatida Zoir To'raqulov qayd etilgan, shuningdek katta murabbiy Dilaver Vaniyev jamoani mazkur uchrashuvga tayyorladi. Hozir mezbonlarning hujumi, zarba, to'p darvoza to'rida. Undan tashqari holat bormi yoki yo'q, bunga oydinlik kiritiladi. Meliyev to'pni darvozaga yo'llamoqda. Uchrashuvni boshqarib borayotgan hakam Sherzod Qosimov maydon markazini ko'rsatdi. Dastlabki daqiqadan mezbonlar hujumga o'tishdi va hisobni ochishmoqda. Muborakda katta bayram boshlandi, qadrli futbol muxlislari. Jarayonni birgalikda kuzatamiz. Hozir takroran barchasi joyida. Uchrashuv bosh hakami golni demak inobatga oldi. Uzatmani amalga oshirdi. Himoyachilar to'pni qaytarishdi. Mullajonov yaxshi harakat qildi, lekin tezda Mash'al jamoasi vakillari to'pni egallab olishi. Zarba! Nikita Pavlenkodan ajoyib gol, chiroyli gol. Mash'al jamoasi ketma-ket ikki bor raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Milan Mitrovich hech narsa qilib bera olmadi. Nikita Pavlenkoning hozir golini takroran tomosha qilamiz. Umuman birinchi tur chiroyli gollarga boy bo'lmoqda. Jarima maydoni tashqarisidan to'pni darvozaga aniq yo'llay oldi. Va mana shunday startni kutganmidingiz, qadrli futbol muxlislari?
Sug'diyona tezroq o'ziga kelib olishi kerak. Sug'diyona jamoasi Ulug'bek Boqoyev shogirdlari ketma-ket gol o'tkazib yuborishdi. Bir yo'la ikkita o'zgarish. Bir yo'la ikkita o'zgarish ruxsat bermoqda. 19-chi raqam ostida harakat qilgan Javohir Qahramonov maydonni tark etadi. Uning o'rniga qolgan daqiqalarda San'at Shixov harakat qiladi. 80-chi raqam ostida harakat qilgan Eligelto o'rniga, legioner futbolchi o'rniga Bahodir Nasimov maydonga tushdi. Ko'proq kuchli zarba bilan to'pni chap qanotga turgan sherigiga aniq yetkazib berdi. Hujum yaxshi imkoniyat bor, zarba yo'llash mumkin. Milif nima qildi? Na uzatmani amalga oshirdi. Rashidov xato va hakam hozir yo'q, barchasi joyida, uchrashuvni davom ettirish kerak deb ko'rsatmoqda bosh hakam. Takroran ko'ramiz. Rashidov to'pni orqaroqqa qoldirdi. Nikita o'tib ketayotgan edi, lekin kontakt bo'lmadi adashmasam. Bahodir Nasimov bor. Ikkinchi qavatda yaxshi harakat qila oladigan o'yinchi. Norxonovga nisbatan qoida buzilgan. Ruxsat berildi. Uzatma zarbaga aylanib ketdi. Bosh bilan yo'llangan zarba esa noaniq bo'ldi. Elyor Orifov ortga qaytishga majbur. Himoyachilardan biri. Imkoniyat topdi. Yaxshi vaziyat, hujum yakuniga yetmay qoldi. Shu nuqtada Nasimov bor. Siz mavsum davomida mana shu kamchiliklarni bartaraf etib borishga harakat qilamiz. Ash'al darvozasini qo'riqlamoqda 35-chi raqamda. Maydondagi o'yinchilar: Najmiddin Normurodov 5, Sirojiddin Rahmatullayev 6, 7-chi raqamda Ifyani 9, Nikita Pavlenko 10-chi raqamda o'yinchilar bor. Uzatma! Himoyachilar xavfni bartaraf etishdi. Uzatma amalga oshirildi. Biroz palapartish harakatlar. Kim zarba beradi? Himoyachilar birinchi bo'lishdi, lekin mehmonlardan hujum. Yaxshi zarba yo'llandi. Nagayevning zarbasiga kuch yetishmadi. Olmadi. Nagayev yaxshi harakat qildi, uzatma. Zarba, anchagina xavfli zarba. Shohruz Narxonov bosh bilan to'pni darvozaga yo'llashga urinib ko'rgan edi. Imkon topdi hujumchi. Lekin zarbaga ko'rganingizdek aniqlik yetishmadi. Nasimovdan o'tib ketdi. Norxonov ortdan yetib qidir Nasimovga to'pni yetkazdi. Sog'diyonaning hujumi, zarba! Chimoqdanlik Nagayev to'pni egallab turibdi. Uzatma Hasanov, zarba yo'llash kerak. Rashidovning zarbasi, himoyachilar to'pni qaytarishdi. Hakam e'tibor bermadi. Penalti bordek ko'rilgan bo'lsa-da, yana zarba. Davronov o'z o'rnida, Rahimjon to'xta. Rashidovning zarbasini aynan Ubaydullayev qaytargan. Ubaydullayev jamoasini muqarrar goldan qutqarib qoldi. Qadrli futbol muxlislari, mana bu zarba. Uchrashuvda qayd etilgan ikkinchi gol muallifi. Abdusalimov hujumchi qildi. Qo'ziyevdan chiroyli harakatlar, o'yin qoidasi buzildi. Demak, Ifyani maydonni tark etdi, Aluqulov maydonga tushdi. Uchrashuvning asosiy vaqtiga 3 mash'alni 3 ochkodan ajratib turibdi. Zarba! Va mash'al jamoasi vakillari tabloni ham uchishga yo'l qilib qo'yishmoqda. Ketma-ket uchlar jarima zarbasidan mash'al sohni yiriklashtirdi. Ajoyib
zarba, chiroyli zarba. Najmiddin Nurmurodov zarbani amalga oshirgan edi. Oh, bu Mash'al jamoasi hali yetakchilarga anchagina bosh og'rig'i bo'la oladi. Mash'al o'sha Oliy ligada o'ynab yurgan vaqtlarida muborakda uncha-muncha raqibni qiynab qo'ya olishar edi. Demak, yangilangan Mash'al Superligaga chiqib kelgan Mash'aldan ham mana shunday o'yin kutib qolamiz. Ijro ancha mukammal bo'ldi. O'zi yuqorida ham aytib o'tgan edim, Superliga birinchi tur uchrashuvlari chiroyli gollarga boy bo'lmoqda. Pastlatib darvozaga yo'llandi Normurod. Top maydon tashqarisiga chiqarib yuborildi. Va shu nuqtada yo'q, hali demak, Qosimov imkon bermoqda jamoalarga. Bo'ldi. Sherzod Qosimov. Mash'al va Sug'diyona jamoalari yakunlanganligini, o'rtasidagi uchrashuv yakunlanganligini bildiruvchi uchtagini chaldi. Mash'al Superligaga qaytib, dastlabki 3 ochkosini qo'lga kiritdi. Anchagina kuchli raqib Jizzaxning Sug'diyona jamoasi yirik 3-0 hisobida mag'lubiyatga uchratildi. Muborak shahrida demak, katta futbol boshlanmoqda. Sug'diyona esa qolgan turlarda albatta o'ziga kelib, kerakli ochkolarni qo'lga kirita oladi. Jamoada potensial bor. Ulug'bek Boqoyev shogirdlari hali albatta o'z so'zlarini ayta olishadi. Shu nuqtada reportajimizga yakun yasaymiz. Oldinda bizni AGMK va Metallurg o'rtasidagi Toshkent viloyati derbisi ham kutib turibdi. Mazkur uchrashuv ham sizga jonli efir